Assalomu alaykum aziz obunachilar, yurtdoshlar, talablaringizga binoan mana Samarqand Maraqand bozoridamiz. Xudo xolasa bugun 21-yanvar haftani yakshanba kuni. Barchalaringizga kattakon rahmat. Peterdan, Moskvadan, Istanbul, Turkiyadan salom yo'llab patishkada bo'lib turgan akalarimizga mana Vladivostokdan ham bor edi. O'zbekistonliklarga ham kattakon rahmat. Boringizlarga shukr. Xudo xolasa mana til narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi qismga Nexia 1, 2, 3 Cobalt Malibu'larni ko'rsatdik. Ikkinchi qismda ikkita Prada ham bor, narxlar bilan aytilgan. Qolganiga Matizlarni olganmiz. Bu uchinchi qismga hozir Damas narxlarini birin-ketin sizlarga havola etib o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Aziz do'stlar, birdan yangisidan boshlayapmiz. Mana hozir mana bu suitimizdan moda bo'lyapti Damaslar. Yili 2024. Yurganini aytib o'tamiz birdan. 100 km yurgan. Yangi kraskalar top-toza 2024. Buni birdan narxini so'rasak ham bo'laveramiz. Gazlar o'rnatilmagan, ha? Yangi. Yangi. Ha, qancha deyasiz? 8800 kami bor, xudo xolasa. Telefon nomeringiz? Avtokreditdan bo'ladi. Avtokreditdan bo'ladi, ha? VIP-ga ham bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 91 lik. 521 50-54. Telefon nomeringizni aytib o'tdik aziz do'stlar. Aziz do'stlar, keyingi Damas 2005-16 deyilyapti. Kraskalar top-toza deyilyapti hozir. Mana aziz do'stlar, orqa tomonidan ko'rinishlari, balonlarimiz yangi holatda mana. Xudo xolasa ancha xizmatingizni qiladi. Salon qismlarimiz, ataloqlar yaxshi holatda. Damazimiz top toza metan o'rnatilgan, Andijondan chiqqan xudo xolasa. Qancha deyasiz buni? 7.5. 7.5, ha? Bozor qancha qilyapti? Buni 7300ga beraman. 7300 qilyapti ekanmiz. 7400 bo'lsa beramiz deyapti. Balonlar yaxshi holatda. Chesda Andijon. Telefon nomeri? O'sha aytib o'ting yana. 91 521 50-54 nomerlarga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Keyingisi mana aziz do'stlar. Bu ham top toza 2015 kraskalar top toza. Bu Damazimiz ham shu akaniki. Mana toza qilib qo'yibdi o'zi, kraskalarni top toza deyapti. Balonlar yangi. Salon qismlarimiz ham yangi holatda turibdi. Mana aziz do'stlar, yurgani magnitofonlari bor. Ataloqlar ham yangi holatda. Aka qancha deyasiz uni? 6.5. 6.5, ha? 7.5. 7.5. Aha. Toza 50 ming yurgan. Toza 50 ming yurgan. 7.5 deyilyapti. Kraska top toza. Telefonining nomeri shu, ha? Telefon nomerini boya aytib o'tdik. Uchala Damaz ham shu akamizga qarashli. Mana aziz do'stlar, keyingi Damazimiz 2020 yili kraska top toza deyilyapti. Xudo xolasa, lekin yana sal qurilgan ekan. Yurgani 57 000. Orqa qismlari просто mayka qilinmagan, to'g'ri uydan shunday olib kelgan akamiz. Mana aziz do'stlar, balonlarimiz bo'ladi o'rta holatda. Salon qismlarimiz yurganini aytib o'tdik, yana ko'rsatib o'tamiz. Mana 57 000 magnitofonlari bor. Salon qismlarimiz ham yaxshi holatda. Qancha deyasiz aka narxi? 8000. 8000 ga kam bor, ha? Bozor qancha qilyapti? Bozor 7300 bozor so'rayapti ekan. Telefon nomeri ayting. 91 541 50-70. Aziz do'stlar, qayerniki bu? Samarqand shahrining o'ziniki. Telefon nomerini aytib o'tdik, telefon orqali bog'lanib kimga ma'qul bo'lgan bo'lsa savdo qilishlaringiz mumkin. Kami bor deyilyapti.
Mana hurmatli obunachilar, Damas 1lardan ham ko'rsatib o'tamiz. Yili 2005-yil. Az do'stlar, kraska qilinmagan, o'zini radniy kraskasi turibdi bu. Hozir ichki qismlarini ko'rsatamiz mana. Salon qismlarimiz. Do'stlar, katalogda mana mayda fol o'rnatilgan. O'tamon ko'rinishlari. Yurgani mana do'stlar, ko'rsatib o'tamiz. Magnitofon bor, xudo xolasa. Balonlarimiz yaxshi holatda, ancha xizmat qiladi xudo xolasa. 2 million so'mga deyapti. Qancha? 2 million so'm. 42 million so'mga aytilyapti egalaridan. Aka, bo'ladigani qancha? Bo'ladigani shu, ha? Bo'ladigan kelishdi beramiz. Kelishamiz, ha? Variant barter. Bo'lib bersang bo'ladi agar, ha? Bo'lib bersang bo'ladi. Azizlar, ancha qulay tomonlari bor ekan. 42 million so'm deyilyapti. Kelishamiz, bo'lib berishga ham kelishiladi, barter ham bo'ladi. Variantlar ham bor, xudo xolasa. Hozir telefon nomerini aytib o'tamiz. Telefon nomerini aytib o'tiring. Telefon nomer 91lik 538 35 39. Ismingiz kim? Jamshid akamiz mana. Ha, 11'den kim bizota qilgan ekansizlar. Qayerda ki bu? Samarqand shahrining o'ziniki. Aziz do'stlar, telefon nomerlarini aytib o'tdik, 11'den kim bizota qilinmasin deyapti. Sog' bo'lingizlar, hozir dalchi davom etamiz. Keyingi damaz aziz do'stlar, yili 2013 kraska pashti toza deyilyapti, faqat bittagina joyida bor ekan, u ham petnaga o'xshagan deydi. Mana aziz do'stlar, salon qismlari. Salon qismlarimiz yaxshi holatda, poliklar o'rnatilgan, tor yurgani mana aziz do'stlar 150 3000 yurgan. Magnitofonlar o'rnatilgan, filishka ham bor ekan. Orqa salon qismlarimiz yaxshi holatda. Hozir telefon ishlatkichlari ham bor ekan. Qancha deyasiz aka buni? 6000 deyapman, savdosi bor. 6000 kam bor, ha? Bozor qancha qilyapti? 5,5 5600 qilyapti. 5,5 5600 bozor so'rayapti ekan aziz do'stlar. Telefon nomerini aytib o'ting. 90lik, ha? 606 606 0074. Qayerniki bu? Shaharni o'ziniki aziz do'stlar. Telefon nomerini aytib o'tdik. Kimga ma'qul bo'lsa, telefon orqali bog'lansangiz bo'ladi. Kami bor deyilyapti. Mana aziz do'stlar, Damas 1larimizdan yili 2001 kraska o'ziniki, xudo xolasa xarajati 200 dollar bor deyapti ekan. 200 dollar xarajat qilsangiz otday bo'lar ekan. Salon qismlarimiz. Ha, yurgani mana aziz do'stlar 30882. A, mana motor kolonkalar o'rnatilgan, magnitofonlar bor. Motorlar qanday, yaxshimi? Motorlar yaxshi. Motor karobka yaxshi. Zadli mosta ozroq bor deyilyapti. Aziz do'stlar, telefon nomerlarini ham aytib o'tamiz. Xudo xolasa kelishsa bo'ladi. Mana bu orqa qismlari. Gazlar propan o'rnatilgan. Telefon nomeringiz aka? 90lik 606 0074. Boya ham aytib o'tdi, bu ham shu akamizniki, xudo xolasa kelishamiz deyilyapti. Mana aziz do'stlar, keyingi damas qaymoq rang damasimiz, yili 2016. Gazlari bor, propan gaz o'rnatilgan, gazda ham benzinda ham yuraveradi deyapti. Salon qismlarimiz xudo xolasa yaxshi holatda. Yurgani mana aziz do'stlar, ko'rsatib o'tamiz. Salon qism magnitofonlari bor, orqa qismlar yaxshi holatda. Qatalog qismlari ham yaxshi holatda. Tomonimizga magnitofonlarni o'rnatib qo'yibdi mana. Qatalog qismi. Xarajat yo'q, ha aka? Yo'q. Ha, kraska ozroq bor. Toza balonlar. Balonlar top-toza, yangi. Hamma joyi yaxshi holatda, ha? Sidinlari salonda. Aha.
Bizim apşikara diye koyduk. Aha, narxini qancha deyapsiz? 7200. 7200 kam bora, xudo xolos. Bozor qancha so'raydi? 7 chiqdi, bermadim, prosta sali. Hoziroq 200 kam bo'libdi-da. Yo'q, sali nima de, bir oy so'rayman deyapti pulni. Ha, ha. Bo'lib to'lash. Ha, bo'lib to'layman degan gap qo'yapti. Bo'lib to'lashga yo'q, ha bu. Yo'q, yo'q. Aha. Birdan narx bo'lsa oladi. Telefon nomeringiz ayting. 99 99 093 093 3771 3771 telefon nomerlariga aloqa qilsangiz bo'ladi aziz do'stlar. Qayerniki bu? Shahardan. Samarqand shahri o'ziniki. Mana aziz do'stlar, Damas birlarimizdan yana 2004 qaymoq rangda kraskasi 20% bor deyilyapti. Oldi orqa butun, xudo xolasi. Odar yemagan. Balonlarimiz, 4 balonim yangi qo'yilgan. Yon bosh orqa qism ko'rinishlari mana aziz do'stlar. Yili 2004-yil. Arqa tomon mana aziz do'stlar. Salon qismlarimiz. Magnitofon, pioner magnitofonlar o'rnatilgan. Mana salon qismlarimiz aziz do'stlar. Gaz metan o'rnatilgan, 65 talik metan bor. Magnitofonlar o'rnatilgan. Mana aziz do'stlar, yurganini ko'rsatib o'tamiz. Salon qismlari yaxshi holatda, bo'lishlar to'shalgan. Sidinalarimiz ham yaxshi holatda. Qancha deyasiz? 4700. 4700 ha, kam bor-a? Ha, bor. 4700 deyapti aziz do'stlar. Telefon nomering? 93-lik. 332. 332. 0199. 0199 ismingiz? Ismingiz? Zafar. Zafar akamizga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Telefon nomini aytib o'tdik aziz do'stlar. Mana aziz do'stlar, keyingi Damazimiz 99 yili, kraskalari bor deyilyapti. Balonlarimiz yangi qo'yilgan ekan, xudo xolasi. Orqa tomondan ko'rinishlari. Yili 1999. Gazlariga propan gaz o'rnatilgan. Hozir kichik qismlarni ko'rsatamiz. Salon qismlari. Mana aziz do'stlar, magnitofon olib qo'yishmi deyman. Sotib yubordingiz. Patolog qismlari. Yo'q. Arazli yerga. Parabiklarni ko'rsatib o'tamiz. Salon qismlari aziz do'stlar, ko'ryapsizlar. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi, ha? Yo'q, dokument zaxtamda. Qancha deyapsiz? 31 million deyapsiz, sani kelishamiz. 31 million kelishadigan joyi bor deyapti. Bozor qancha so'radi? Bozor 29 da. Bozor 29-28 so'rabdi azizlar. Telefon nomer ayting. Tak, 99-lik. 99-lik. 944. 944. 55-75. 55-75. İsimleriniz? İsmim Jasur. İsminiz Jasur. Jasur akamizga telefon orqali bog'lansangiz, xudo xolasa kelishsa bo'ladi, ha? Kelishasizlar, xudo xolasa. Azora qilib berasan, xudo xolasa. Kelishsa bo'ladi, aziz do'stlar. Qayerniki bu? Ravonaq. Ravonaq tomondan ekansiz. Xudo xolasa kelishsa bo'ladi, deydi. Mana aziz do'stlar, keyingi Damas 2001-yil Damas 1 kraskasi top-toza deyilyapti. Balon qismlarimiz yangi holatda, uncha yurmagan, xudo xolasa ko'p xizmat qiladi. Mana aziz do'stlar, yon bosh orqa tomon ko'rinishlari 2001-yil. Propan gazlar o'rnatilgan, qanday rasxat bor? Rasxat vaqti yo'q. Zadni bo'lsa ham, karapkadan ovoz yo'q. Hamma joyi topdiz, ha? Rasxat yo'q. Ko'pga qo'yasizmi? Narxi qancha deyapsiz? Narxini 5.5 da ham kami bor. 5.5 ming kami bor, ha? Bozor qancha qilyapti? Bozor 4800 qildi deyman. 4800 bozor qildi. Qadimgi 5000. Bo'ladigan 5, ha? Bo'ladigan 5000. Telefon nomer? 33-lik. 33-lik. 560. 560. 4660. 4660. Nomerni aytib o'tdik. Aziz do'stlar, aloqaga chiqib kelsangiz, bo'ladigani 5000 deyapti. Akamiz bilan gaplashib o'tasiz.
Keyingi damazimiz damaz 2 2008 yili kiraska 30% bor deyilyapti. Mana salom qismlar azizlar. Yaxshi holatda. Endi aka 2008 modeli. Salom qismlari 2008 yili yurgani mana 260 ming. Pravik 8850 narx bo'ldi. Mana azizlar. Salom qismlari. Yaxshi holatda. Qimmat orqa qismlari 21. Orqa tomon ko'rinishlari azizlar. Qancha deyasiz buni aka? Rasxat yo'qmi? Yo'q. Toptasa. Yo'q, motor zarur. Rasxat yaxshi. Hamma joyi yaxshi holatda. Narxi 58 million kelishamiz. 58 million kelishilamiz deyilyapti. Bozor qancha qildi? Bozor 50 so'yapti. Bozor 50 million so'yapti. Telefon nomer 33 255 1616. İsminiz? Mehraj aka. Donka. Ya, Doniyor aka. Ha, Doniyor aka. Doniyor akangizga aloqaga chiqib olsangiz bo'ladi, xudo xolasa kelishib olasizlar. Mana hurmatli obunachilar, 2001 Damas 1imiz hozir tanishtirib, akamiz o'zi tanishtirib o'taman deyapti. Salom. Mojin 2001 yil, mojin total almashgan joyi yo'q. Zigzagi, germetikali yaxshi balon yangi, salon qilingan. Mana salon qilingan. Shaxtalari joyida turibdi. Mana bu mana amortizatori usti germetikalari hamma zavod turibdi. Almashgan joyi yo'q. Mojin propanda, zadnimoz, korobka, motor yaxshi. Bunun lekin sepilgan, mojin titan metal almashmagan. 4600 deyapmiz. Kami bu. Qancha? Endi yurgan bu. 93 ta yurgan bu. 93 ta yurgan bu. Hamma joyi yaxshi. Mana pol ham. Ana. Mana pol ham bu germetikalar hamma joyida. Mana buni ko'ryapsiz, mana detal metal almashgan hamma joyida. Mashincha. Mashincha mana pol ham zavodskoy turibdi. Mana buni biz yo'q qilib qo'ydik chirmaslik uchun. Zang urmaslik uchun. Mana mana bu narsani ko'ryapsiz, mana germetikalar hamma zavod shunda turibdi. Ha, 4600 deyapmiz, kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 4100 qildi, bermadim. Hozir keldi. 4100 qildi, mo'j beraman. Zadmos karoka motori yaxshi. Telefon nomer. Telefon nomeri 33lik 704 61 12. Qayerniki? Ha, bu Samarqand shahriniki. Mana azizlar, egalaridan o'zi tanishtirib o'tdi. Xudo xolasa kelishamiz deyapti. Telefon nomerlarini aytib o'tdik. Bemalol aloqaga chiqib gaplashsangiz bo'ladi. Aziz do'stlar, keyingi Damas yili necha bu? 2009. 2009 kraskalar qanday? Ikkita joyga petnosi bor, metan gazi bor, diska balon qilingan, salon qilingan. Aha, balon yangi. A, gazdan? Gazga. Propanlidan? Metan. Metan. Salon qismlari aziz do'stlar. Damas yangi holatda turibdi mana aziz do'stlar. Mana aziz proviklar. Salon qismlari yaxshi holatda, magnitofon bor. Xatolik qismlar, orqa qismlari yaxshi holatda. Orqa tomon ko'rinishlari. Rasxat qanday? Yo'q ha aka. Rasxat xarajati yo'q aka. Faqat minish kerak. Ayol mashina minish kerak. Ha, qancha deysiz? Buni 6200 deyapti. 6200. Kam bor ha? Kam bo'lsa. Bozor qancha deb so'raydi? Bozor 5800. 5800 bozor so'rayapti. Telefon nomer? 90lik. 90lik. 606. 606. 0797. 0797 nomerlarga chiqsangiz, ismingiz? Umidjon. Umidjon akamizga aloqaga chiqsangiz, xudo xolasa yana ham kelishasiz. Samarqandniki ha bu yer? Samarqand shahriniki. Samarqand shahriniki. Keyingi Damas aziz do'stlar, Damas 1 rangi qip qizil kraska qilingan 91 ha. Ya 98-yil. Salon qismlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Magnitofonlari bor. Hozir yurganlarni aytib o'tamiz. Xatolik qismlari yaxshi holatda, orqa sidenalarimiz yaxshi holatda. Balonlarimiz yab yangi qo'yilgan. Mana orqa qismlari azizlar.
Arka kısımlarımız azıcıklar. Yakşı kolu tuttu. Kollarımız. Gaz kanaka bunlattı mı? Gazı prapan. Prapan ha? 7.98. 7.98. Moşun asil dögam. Moşun tayyor moşun bilmişim. Harajat yok ha? Harajat yok. Motorlar yakşı. Motor karofka moşları gə oğuz yok. Kamçılık yok moşun. Tayyor moşun. Narxini qancha deysiz? Narxini 1600 deyapti. 1600 ha. Yurgani qancha? Yurgani bilmasam. Yo'q-ku. Mana azizlar, yurganini ham ko'rsatib o'tamiz. 4236. Langtaqanda bor. Azizlar, narxlarni aytdik 4600. Xudo xolasa kam bor ha? Kam bor, kechirib beraman. Balonlar yangi. Balon yangi, diska yangi qo'yilgan. Telefon nomeringiz? 97. 613-01-85. 01-85. Azizlar, telefon nomerini aytib o'tdik. Bemalol aloqaga chiqib, bog'lanib kelsangiz bo'ladi. Samarqand shahrinikimi bu? Samarqand shahrinikimi. Mana azizlar, u yoqdagi 98 deganlik, bu 99 ekan. Bu ham rangi qizil. Krasi qanday ekan? Krasi bo'lgan. Polnista. Faqat usti. Balonlar yangiroq ekan, ha? Salondan ko'rsatamiz. Salon qismlarimiz, poliklarimiz bor, barlarimiz bor ekan. Magnitofon hammasi bor, flishka ham bor ekan. Flishkani ham qo'shib bersa kerak. Yurgani aziz do'stlar, o'zicha ko'rinmadi. Hozir aytib yurgani 3-4 ko'rib yurgani aziz do'stlar. Salon qismlarimiz, orqa qismlari yaxshi holatda. Mana azizlar, orqa tomonlar yaxshi holatda, magnitofonlar o'rnatilgan, piyonik magnitofonlar. Propan gazlar o'rnatilgan, rasxati yo'q-a? Yo'q, aka. Faqat mensa bo'ldi. Faqat mensa bo'ldi. Narxi qancha deyapti? Magnitofonlar zo'rini qilgan, pioner. Pioner magnitofon. Narxi qancha? Narxi 40 million deyapmiz, kelishamiz. 40 million kami bor. Bozor qancha bo'ladi? 37.5 bermadik. 37.5 qildi ha bozor. Qayerniki bu? Bu Ravonakniki. Telefon nomer 77-lik 050 93-91 93-91 nomerlarga aloqaga chiqib yana kelsangiz bo'ladi aziz do'stlar. Mana aziz do'stlar, xudo xolasa bu oxirgi mashinamiz, shu bilan videoni yakuniga yetkazamiz. Yili 2019, kraska top-toza, pitnosi ham yo'q, dashi egalari tomonidan aytilyapti. Salon qismlarimiz shotka akkuratni turibdi yangi holatda. Hozir yurgan qismlarni ko'rsatamiz. Balonlarimiz yangi qo'yilgan. Ana azizlar, orqa tomon ko'rinishlari. Rasxat yo'q deyilyapti. Top-toza, faqat minish kerak. Azizlar, salon magnitofonlari bor. Yurgani 63 ming yurgan. 63.94. Mashina yaxshi holatda turibdi. Hozir narxlari bilan tanishib o'tamiz. Gazi qanaqa? Metan ha? Nechtalik? 65-talik. 65-talik. Narxini qancha deysiz? Buni 8000 kelishamiz aka. 8000 kam bor ha. Bozor qancha qilyapti? Bozor 7400 deyapti. 7400. Telefon nomeri ayting. 97-lik. 97-lik. 591. 591. 67 67. 67 67. Ismingiz? Akamizga aloqaga chiqib olsangiz bo'ladi. Samarqandnik ha? Asliya fasiya variant deku avtobus hamasi. Aziz do'stlar, qarzga ham beriladi, bo'lib to'lashga ham bor. Variant, barter hammasidan bor. Telefon nomerini aytib o'tdik. Akamizga telefon qilib bog'lanib, yana ham kelishib, narxlar bilan tanishib o'tasizlar. Sizda mashina ko'p ha? Mashina, boshqa mashinalar ham bor. Bemalol aloqaga chiqib bog'laningizlar. Mana aziz do'stlar, hozir bu 3-chi qismga polni damazlarni joyladik. Damaz 1, damaz 2 larni joylab o'tdik. Xudo xolasa bugun kechga hamma videolarni joylaymiz. Manzil Samarqand Maraqand bozoridan bo'ldi. Albatta talablaringizga binoan barchalaringizga kattakon rahmat. Podishkada bo'lganlaringiz uchun, kanalda yangilar, ya'ni qo'llab turasizlar. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.